Jon puli yengil bo'g'oz sog'liqlar bo'lsin. Olganimizdan keyin bolasini sotsak, arzimagan pulga enalari qolib ketsin degan obunachilarimiz uchun. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldida eng yosh, eng arzonchi nomi bilan tanilgan Abdurahim ukamizni qo'ralariga tashrif buyurdik. Bilasizlar, Devoni oldida yo'lni bo'yiga ochgan yangi qo'rasidan boshlayapmiz. Hozir uyga kirib ham egizakchilar bor. Nechta bor? Aka, 30 ta egizak bor, aka. 30 ta egizakni sizlarga narx-navosini yubortamiz. Obunachilar Yaxshimisiz? tushunsa charchamasdan. Tushunsa. Bir oy degandan yo'qolib ketasizmi? Ikkalasi 2 hafta, lekin 2 haftani o'zida 300 ta qo'y tarqatib bo'ldi, aka. Obunachilar o'ziga. Savdogarga ham, obunachiga ham qilib beryapmiz, aka. Joningiz Xudo sog' xohlasa bo'lsin. Obunachilarga chiroyli qilib yana narxlarni arzon qilib yetkazamiz, aka, yana. Bugun narxlarni tushirmasangiz bo'lmaydi. Bo'lmaydi, aka, tushiramiz, aka. O'zi telefon qilib egizakni 17 20 million qilib yuborishibdi, siz yo'q uka deyishdi, aka. Bizda 9 milliondan boshlab egizaklar qilib beramiz, arzon qilib, aka, bilasiz-ku. Xudo xohlasa birinchi partiyamizga bo'g'oz variantlaridan chiqdi. Bo'g'ozlar, aka. Bularimiz qayerni qo'ylari? Qirg'izistonniki, aka. Akalar, Qirg'iziston bo'g'oz soliqlarini olaman deydiganlarga. Soni nechta? 21 dona, aka. Soni 21 dona. Oppoqlaridan. Oq bulutidan ham bor. Qani? Mana, aka, 4 tish. Ikkinchi qoringa, Xudo xohlasa. Qoringa. Bu yerda qari qo'y yo'q. Birinchi, ikkinchi qorin, uchinchi qorin, aka. Demak, 2 tish, 4 tish, 6 tish. Ha, aka, 2 tish, 4 tish, 6 tish, aka, asosan. Akalar, Xudo xohlasa hali ancha bolalarini olib eslab yuradigan variantlari. Qo'chqor bo'lsa-ki 6 oy 4 oy yemlaysizlar, qassobga so'yib berasizlar, sotasizlar. Ha, bu sog'lig'ida yillar bo'yi, oh, ikki tish. 2 tish. Keyin tozasidan, aka, hali hashaki bir qari jun bilan emas. Yema Toza ochmoqlari muyumlar, aka. qanaqa? Yema ochmoqlarini, aka, biz sinadi. Yana bir hafta 10 kun sinab olishaveradi, aka. Yana bir hafta Bexijolat. yema ochmog'iga Xudo garantiyasi bor. xohlasa. Ana, aka. Afg'on Oqbetlaridan, aka, mana. Qarang, Ikki 2 tish. tish. Hay, Qari qo'y yo'q bu hali. yerda, hammasi yosh qo'y, aka. Yana dehqonni qo'liga tushib, rejimiga tushib, yemini yeb tursa, Xudo xohlasa ancha o'zgaradiganlaridan. Shu baquvvatlaridan, aka. Ko'z tegmasin. Mana. Uchinchi qoringa. Sonini nechta Yelinlarni ham- dedingiz? 21 ta, aka, soni. Soni 21 dona, akalar. Endi bularimizni narxiga to'xtaladigan bo'lsak, оптом qilib bir kelishtirib narxini aytadigan bo'lsangiz, necha pul qilib berasiz? Aka, 7 7,5 vahima qilmaymiz. Bo'ladigan narxini, aka, partiyasi serob buni, aka. Aha. Оптом 21 tani bir joyga oldim deganga, aka, 6 million 500 mingdan Toshkentgacha доставка qilib beramiz, aka. 6 million 500 ming so'mdan. Aka. Ey, Mana, aka, hech janavorlar. qachon savdogarda aytgani bo'lmagan. Uko, Yo'q, biz aytganimiz bo'lmaydi. Telefon qilsa hamisha o'tib beramiz, qo'lni aka. bering. Boshqatdan gapiring mana. Shuncha odam Bo'ldi, erta 6 kelguncha million to'xtasa 400 ham 6 million 400 mingdan 21 tani oldim deganga 100 ming ketdi. bo'lsa Telefon qilsa yana so'ramayman. telefon qilsa xayriga o'tib beraman. Ha, o'zlariga o'tib O'zlariga berasiz. o'tib beramiz, aka. Gap yo'q, kelishdik. Akalar, mana sizlarga. Xudo xohlasa telefon Lekin qilsalaringiz aka, atrofda bemalol aylanib kelishaveradi. Devo Tekstil ichkarini yo'lni bo'yini xotirjam, aka. 500 mingdan arzon bo'lmasa olmay qo'yishaveradi, aka. Barakasini bersin. Qo'ylari Yana 85 плюс minusida, aka, qo'ylardi. o'tadigan joyi bor ekan. Yana kelishadigan joyi bor ekan. Qirovini topsang qor ham yonadi degan gap bor-u. O'shuning uchun ko'ngliga yo'l topib, qo'lini qattiq qisib, o'tasan ham o'tasan deb o'tkazib bemalol savdo qilsalaringiz bo'laveradi, akalar. Eng qizig'i Viber assorti ko'p ekan. Bu partiyani joyiga qamab turib, bundan keyingi partiyasini olib chiqib ko'rsatamiz, akalar. 30 ta egizakchi bor. Ularga ham navbatni beramiz. Bundan oldin qo'zilardan ham bor, a? Hammasidan bu assorti xotirjam, aka, sovuq havoda issiq pechkani yoqib, kofeni damlab, aka, ichib, xotirjam maza qilib videoni ko'rishaversan, aka. Xudo xohlasa obunachilar chiroyli qilib qilib beramiz, aka. Bularni ham boramiz. Bularni ham keyingi partiyani olib chiqaveramiz. Bular ikkinchi partiyasini olib chiqib oldik. Bularimizni ham soni ko'p. V1 assorti ko'p aytganimizdek, chunki ko'proq объём da kelgan. O'shuning uchun ham narxini 1-2 so'mga qaramasdan yengil-yengil berib yuboraman. Qo'rani bo'shatish kerak, yangi partiyalar keladi deyapti. Akalar, videoda o'tkazmasdan so'nggacha kuzatib turasizlar. Egizakchilarga ham navbatni beramiz. Ikkinchi partiyamiz qayerdan kelgan? Bular ham, aka, Qirg'iziston Bishkekdagi o'shalar sherigi, aka, bular. Bular ham Qirg'iziston Bishkek. Lekin, aka, pardozi bo'lmagan, buni pardozga o'tib ham beraman, aka. Ha, pardozga yana o'tib ham berasiz. Hozirgilar sherigi. Mana, aka, qarang, aka. Tug'ib qo'yaman Naqd, deyotganidan. yelini Aka. naqd ekan. Mana, aka. Bola hali, aka. Qo'zichoq birinchi qoringa. Birinchi qoringa, aka. Bunda ko'p qo'zi, aka, 4 dan 5 ta qo'zisi bor, aka. Soni nechta edi? 17 dona, aka. Soni 17 dona. Bo'yini qanchaga berasiz? Bo'yini, aka, 80 плюс minusiga olishaveradi, aka. O'ynab kulib 80 плюс u плюс minusiga beraveraman, aka, man. 80 плюс minusiga, akalar. Jonivor, uni qarang aka, bunaqalarni o'zini yakka chiqarib olib $600, $700 deyishyapti-yu. Bizda ketaveradi, оптом kelgan aka, оптом ni ichida ketaveradi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Xudo xolasa qo'ymasan qo'y, boqsa Aka. arziydigan variantida. Bergan yemingizga ketgan Jonivorlar, vaqtingizga tozalaridan aka. achinmaydiganlari. Bularga nechi pul baho aytasiz endi? Mana aka, bola hali. Jonivorlar aka bir-biridan go'zal, qaysi birini ko'rsatishga ham hayronman Yana deydi-ku. solib qo'ygan. Mana aka, uchinchisiga aka. Abdurahim, asosiysi bular narxida bo'ladi. Narxida aka, narxi arzon aka. Nechi pul? Aka mayda chudasiga 6 million 200 ming so'mdan Toshkentgacha yetkazib beraman. Оптом olganga 17 ta. Tanlab olsa kelishamiz tanlashga qarab. Оптом iga aka 6 million 200 dan aka pul bo'shatishga. Tepada 6 qo'yimiz million bor, unga pul chiqarishimiz kerak. 6 million 200 ming so'mdan xudo xolasa qancha o'tib Telefon berasiz? qilib o'zlariga o'tib beramiz, xayr sunnatiga aka. Akalar, o'zlaringizga qiziqqan, jazman yopishgan odamga yana xayr sunnatini qilib o'tib beradi. Доставка muammosi qanaqa? Toshkentgacha bepul, qolgan joyga kelishilgan holatda aka qilib beramiz. Toshkentgacha biz nechta olsa bepul Toshkentgacha? Bitta olsa olsa ham ham bepul aka. Qarang, Toshkentga bir dona olsa ham bepul aka. Tozalaridan. Ishlari aka. yosh, asosiysi yoshlari yoshlaridan kelibdi akalar. Bugungi videomizda kelib bemalol tanlab olib kelsalaringiz bo'laveradi akalar. Jon hali qo'zini ko'tarib chiqaradigan bola boru, o'sha chiqmay qo'ydi deganlar. Mana akalar ko'tarib chiqishni boshladi yana. Xudo xolasa qo'zilarni ko'tarib chiqadi-yu, lekin narxini tushiradi bu bola. Narxi Bu qarang. tushadi aka hamisha. Oldi tug'ishni boshlagan kashtan jonlar, Hisori zotidan. Bularimizni soni adashmasam 8 9 ta. dona, 8 dona. Bolasi bilan 9 ta, bolasi bonusga ketadi-da bizda Ha, aka. bonus 8 tasiga bolasi. bersa yetadi. Gap yo'q. Akalar, enalari 8 ta, bir dona bolasi bilan 9 Aka dona. bu bolasi ham hali joydari narsa emas. Bileslisdan aka, tozasidan aka. Black piano bo'lgandan, ha? Jonivordan aka. Mana aka, Polirovka enasini ham aka- keramika bo'lganidan akalar. Mana enasini aka yoshini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana 6 Tumshug'i aka. oq. Uchinchi bolasi enani ham qarang aka, jonivorda aka, tozasidan mana. Hammasi aka. bo'g'oz, ha? Hammasi xudo xolasa bo'g'oz. Kelib tekshirib ko'rib olishaveradi. Xudo xolasa hammasi yelin tashadi aka. Xudo xolasa akalar hammamizga shunaqangi sog'liqlardan boqish Mana nasib aka qilsin. yelinlari ham. Yelinlar solingan. Aka. Uchinchi qoringa mana. bu ham Uchinchi aka. qoringa. Tulab yuboribdi o'zi janoblar. Bo'ylarini qanchaga berasiz? 80 плюс aka bular. 80 плюс. 80 плюс da akalar. Soni ham 8 dona, bolasi bonusga ketaverar ekan. Endi narxi nechi pul mana? 5 million 700 dan bolaligi ham ichida ketaveradi aka. 5 million Оптом iga. 700 mingdan bolaligi ichida ketaveradi deyaptilar. Xudo xolasa yana hammasi tug'ib beradigan Telefon bo'lsa, qilishsa xayriga o'tib ham beramiz aka. Ha, yana o'tadigan joyi O'tadigan bor. joyi bor aka. Telefon qilishaversin. Hamma partiyadan oz-oz o't beramiz aka. Gap yo'q. Hozir mana shu chiqarayotgan bo'g'oz sovliqlarimizni deylik, bir dona, ikki dona, uch dona olaman deydigan xonasiga qanaqa bo'ladi? Aka o'zimiz chiqarib bersak aka 5,5 milliondan ikkita chiqarib beraman aka. Tanlashiga qarab kelishamiz aka. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa bir obunachi olib beradigan aka 5 million 700 dan ketdi aka Sog' Toshkentgacha. bo'lsin, kam bo'lmang. Mana bu enani ko'ringlar. Lekin bor mehrini mana shu qo'ziga bergan ekan. Qo'zini sifatiga o'ta gap yo'q. Vaydod degan. Abdurahim bor mehrini bolasiga bergan ekan, ha? Haqiqiy dayushi ona deb shuni aytadi aka. 1 metr bo'lib bola boqmaganda aka 80 bo'lib bolani boqqanini qarang aka, bolani qarang aka. Bolani berganini, Janavor. mashalloh. Ena ham Haqiqiy lekin aka. tulab olgan xonasida. Mana aka, uchinchi bolasi aka. Uchinchi bola. Bolasi qo'chqormi, sog'liqmi? Qo'chqor aka. Qo'chqorcha bola. Janavor. Jonivor. 2,5 oylik aka. Ko'z tegmasin. Любой ko'rgan odamni bolasi bittada kompot qiladi. Enasi qiziqtirmasa ham bolasi kompot bo'lib qoladigan xonasida. Qarang, uchinchi bolasi. Uchinchi bolasi qo'chqor aka. Puli nechi pul endi buni? Buni aka 11 million so'mga beramiz aka. 11 million so'm. Sal kelishtiring. Telefon qilsa xayriga o'tib beramiz aka. 11 million so'm deyaptilar. Telefon qilsa o'tadigan joyi bor, o'zlari bilan kelishamiz deyapti. Lekin o'ta go'zal akalar, qo'chqormi bolasi oldidagi umuman boshqacha narsa ekan. 11 milliondan Telefon qilsa xayriga o'tib beramiz. aka. dadalimi? Telefon qilishaversin aka, xayriga o'tib beraman aka, ozmoz aka. Kam bo'lmang. Barakasini bersin. Akalar, Mana yoqda aka 5 ta zo'r yana soliq olib chiqib qo'yganmiz. Uni ko'rsatamiz. bu tomonimizda 5 dona go'zalidan. O'ta go'zalidan, hali Qachon qora ulgudingiz buni baxmalidan olib aka. chiqqani? Qachon Olib chiqib ulgudingiz? qo'ydik aka bir chekkadan sekin. Bu 5 qarang. dona aka o'ta noyobidan aka. Akalar, sovliqlarga o'zlaringiz bitta baho berib qo'yinglar. Mashalloh, hammamizga nasib qilsin. O'ta go'zalidan. Aka 20 ta 30 ta boqishmaydi. Yosh 5 ta qanaqa? aka. Aka ikkitasi qo'zichoq. Xo'sh. Bittasi, uchtasi qo'zichoq aka. Bittasi 2 tish, bittasi 4 tish aka, bittasi tuqqan qo'y xolos. Hisorini elita variant bo'g'ozlar akalar, tonni qaranglar. Mana aka, mana bu bilan u nani qo'y egizak aka. Mana aka. Bitta enani bolasimi? Ha, mana bu Qo'zichoq. bilan u nanigi qo'zichoq aka. Mana bu bilan mana unisi Ha. egizakcha akalar. Mana shu ikkovi egizak aka. Bunisi aka 2 tish mana. Jonivorni qarang Tish aka. buzdi. Endi tish buzdi aka. Jonivor. Jonivor yelini ham tashlab qo'ygan mana shunisi aka. Uni qarang aka, bu junni qarang aka. Bunaqalari hadeb ham kelavermaydi aka. Tozasidan aka. Ko'z tegmasin. 5 dona udaridan aka. Kashtanni ham bir bo'lakchasini ko'z tegmasin ilohim. Hammasi bir-biridan go'zal. Ularga nechi pul deyapsiz? Bularni aka ishqiboziga aka 7,5 milliondan emas, 7 million 200 mingdan qilib beraman aka. 7 million 200 ming so'mdan Ha. o'tadigan joy bor. Telefon qilsa xayriga o'tib beramiz. 5-ovini bir joyga olganga. Dadil o'tib beraman deb martaqa Telefon qilishaversin gapiring. aka, o'tib beraman aka. Hana, martaqa Telefon qilsa, xudo xohlasa o'tib yo'lida qilib kelishtirib beramiz aka. Akalar, xudo xohlasa kelishadigan joyi bor, o'tadigan joyi bor. Sovliqlarimiz go'zal, sifatlari bo'lakcha. Har bitta insonga yoqadigan umiddamiz. Sizlarni ko'ngllaringizga, sizni didingizga tushadigan bo'lsa, biz xursand bo'lamiz. Xudo xohlasa hammasidan bor. Telefon qilaverasizlar, Telefon a? qilishaveradi aka, hammasidan yetkazib beramiz yana aka. Akalar velikanidan ushlab turishdi, buni qaranglar. Velikanini ishqibozi ham ko'p, oqtaradigani ham ko'p. Aka. Qo'chqordan peshlik qiladigan variantida 3 dona, buni qaranglar. Mashalloh. Akalar, hammasi sog'liq akalar. Hammasi sog'liq, xudo xohlasa hammasi yelin tashlab qolganidan aka. Yoshlari Tozalaridan aka. Uchovi ham 3-qoringa xudo xohlasa aka, 6 yoshdan aka. uchovi Buni ham aka, 3-qoringa. Bolasi ham bor mana, o'tgan yil bolasi aka. Ha, mana uni bolasi ushlab Bolasi. turgan. Ha, qo'zichoq aka hali. Akalar, mana shu holatda qo'zi ekan, mana shu ushlab turgan sovliqni bolasi. Qarang aka, jonivorni. Bola boq o'zini ham yo'qotmagan, baquvvat narsa Ko'z unga. tegmasin ilohim. Har biri go'zal. Qari Bergan chetmayapti aka. bolasini ham ko'ringlar akalar, qanaqa bola tarbiya qilgan, ey. Abdurahim, U aka. yemoq ichmog'i zo'rmi? Aka yemasa ichmasa shunchalik bo'ladimi hayvon aka? Uni qarang jonivorlarda aka. Kam bo'ladi. Yemoq ichmog'i zo'r aka, xudo xohlasa aka. Sinovi bor bir hafta. Bir hafta sinab olishaveradi aka yemoq ichmog'iga. Pulini nechi pul deyapsiz? Buni aka o'zi enasini 15 million, 14 million qo'yib vahima qilishyapti. Biz unaqa emas aka. 17 millionga ena bolani beraman aka. 17 millionga bolasi bilan ketaveradi. Ketaveradi aka. Menga enasini o'zini ber desachi. Aka 11 millionga beraman enasini o'zini. 11 millionga o'tadigan Ha. joyi bor. Telefon qilsa xayriga o'tib beraman aka. Gap yo'q. Mana ikkovi kashtanlarchi, hisorilar. Ularda aka mana jonivorlarni qarang aka. Qarang aka, qop-qorasidan mana. Oldi Mana aka, to'shlari. yoshi ham. Jonivorni qarang, dumbani qarang aka. Uzunligini qarang jonivorlarni. Ko'z tegmasin. Mana bunisini ham. Shunda. Bu qaranglar Qarang akalar. aka. Qo'yni uzunligini ham bitta Oldini ahamiyat qarang qilasiz. aka, jonivorni oldini. Mana aka. 6 yosh. Uzunligini jonivorlarda aka. Buni nechi pul Baquvvatligi, aka? Qari yetmayapti. Aka 12 13 vahima emas aka. 2 olganga aka 19 million so'm qilib beraman aka. Ikkovini olganga 19 Ha, million. 19 million so'mga yetkazib beraman aka. Sal kelishtirilgan xonasi yo'qmi? Telefon qilishsa aka hamma qo'yimizni aytganimizdan sotmaymiz. Xayri sunnatiga o'tib beramiz aka, telefon qilishaversin. Akalar yana o'tadigan joylari bor ekan. O'ylanmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu ena, mana bu bergan bolasi. Xudo xohlasa zo'rini boqaman deydiganlarga zo'rida. Bu tomonimizda akalar bir dona afg'on. Afg'on so'raganlarga mana. Bu qaranglar. Bir dona aka o'ta Yosh qanaqa buni? kichikda endi chiqaryapti aka. Akalar ikki tishdan to'rt tishga o'tgan, hali to'ldirib yuborgani yo'q. Mana jonivorni Mana qarang, bu. tozasidan. aka. Bo'g'ozmi? Qo'chqor yurgan aka, aqli Gumon. yetgani kelib ko'rib olaveradi aka. Gumonda demak. Gumon, ha. Gap yo'q. Jonivor Garantiya tozaligini berilmaydi qarang akalar. aka. Qo'chqor yurilgan gumondagi jonivor. Tozasidan aka. Ranglari ham oppoq, quloqlari ham joy-joyida joylashgan jonivorni. Narxi nechi ham pul? arzon aka buni. 1,5 ming, 2 ming vahima emas. 800 dollar bersa yetadi. 800 dollar beryapti. Ishqiboziga aka. O'tib berasizmi ozmuncha? Telefon qilsa aka ozma-oz o'tib beraman aka. Ozmoz o'tadigan joylari ham bor akalar. Bemalol telefon qilaverasizlar. Kam bo'lmang uka. Barakasini bersin. Olganga ham, Barakasini sotganga ham bersin, barakasini iloyim aka. bersin. Hozir yana qanaqalaridan bor? Qo'zilardan bor aka. O'shalarni olib chiqamizmi? Qo'zilarni olib chiqamiz aka. So'ragan obunachilarimizga akalar 2026-yillik qo'zlari ham kelibdi mana. Xudo xohlasa bir dona ko'kidan qolgan hammasi qop-qora, qashqavoylari ham bor ekan buni ichida. Soni nechta bitta? Buni 19 dona aka soni. Soni 19 dona. Nechta qo'chqor, nechta sog'liq? Buni aka 8 ta soliq 11 ta qo'chqor aka. 8 ta Soliq 11 ta qo'chqor aka, ham qarang. Necha oylik bo'ldi? Ular 2 oy, 2,5 oylik aka. 2 oy, 2,5 oylik. Bemalol variantlar. o'zi yeb ichadi aka bular. Oxirgi o'rgatilgan. Joni Bemalol sog'. yeb ichadi aka o'zi. Barakasini bersin ilohim. Akalar, Qarang aka. bir tekisda Chiroyli narsalar aka. pulini nechi pul deyapsiz endi? Pulini aka bitta hali mashina o'yinchog'i deydi-ku $300 deyishyapti. Unaqa emas aka. 2 million 719 o'n olganga aka. 19 tani bir joyga hammasini oldim desa aka, mana shu qo'zini bonusga beraveraman. 18 taga pul berishsa bo'ldi. Mana shu qo'zi bonus ketdi aka. Joni sog'. Hammasi bir joyga bo'lsa. 2 million 700 mingdan 18 taga sanashadi, 19 yetib boradi aka. yana o't bersangiz kerak общий summadan. Telefon qilsa o'tib ham beraman aka. Akalar yana o'tadigan joylari bor deyaptilar. Qo'zi qidirayotgan tanish bilishlarga poddelsa Bemalol o'zi qilasizlar. yeb ichadi, sut berishmaydi unga aka. Oxirga o'rgatilgan. Xudo xolasa hamma yo'g'i joy joyida. Qarang, hamma ham o'ptim olgan imkoniyati yo'q. Tanlab olsa, o'ttasidan tayoq tashlasa qanaqa bo'ladi? Aka tanlab olaveradi 3 million so'mdan aka, o'zi olib ketaveradi yoqqanini aka, nechta olsa ham. 3 million so'mdan Tanlab olaversin, olasa bitta olsin, olasa o'ting beshta sal olsin. ozmoz tanlashga ham kelishtiring. 3 milliondan yomon emas aka, tanlab olishga aka, chiroyli narsalar. Xolasa qo'chqor olsin, xolasa soliq olsin. Telefon qilsa yana xayrga o'tib beraman aka. Ha, tezga rahmat. Ana bo'lmasa. Akalar yana o'tadigan joyi bor ekan. Telefon qilaverasizlar. Dastavkalar O'zbekiston bo'ylab bor, kelishilgan holatda yetkazib beriladi aka. Yetkazib beriladi aka. Endi landi egizaklarni chiqarish boshlandi deydi-ku akalar. 3 ta ena oldida 6 ta bolasi bilan. 9 ta bo'ladimi shunda? 9 ta aka. 9 ta kalla bo'ladi. Hammasi egizakchi. Bu ham ikkitadan tug'adi, bu ham ikkitadan tug'adi. Mana bunisi ham ikkitadan tug'adi. Nechtasi qo'chqor, nechtasi sovliq? 3 ta qo'chqor, 3 ta soliq aka. 3 ta sovliq, 3 ta qo'chqor bu aka. yerda. Mana shuniki qo'chqor soliq, mana shuniki. Aha. Ikkovi ham qo'chqor. Ikkovi ham qo'chqormi buniki? Yo'q, hozir ko'ramiz aka mana. Bu qo'chqor ekan, sariq bo'yi. Bunisi ham qo'chqor ekan. Ikkita qo'chqor. Ikkovi ham qo'chqor ekan buniki. Ana bo'lmasam. Akalar, mana bu qoraniki, ikkovi ham qo'chqor. Bunikichi o'rtadayniki. Ma, ma. Bunisi ikkovi ham sog'liq deyaptilar. Abdurahim keling. Qo'zilar quvib ketdi. Abdurahim ey. O'rtasinikichi o'rtadayniki. O'rtadayniki ikkovi ham soliq aka. O'rtadayniki Chekkadayniki ikkovi. qo'chqor soliq, bu tiyanshanglar aka. 50 50. Ha, 52 50 aka. Jonivor. Mana bolalari ham katta bo'lib oldi, kirib qolgan akalar. Oxiridan yeb yeyotgandir bular yo'q. Bemalol o'zi yeb ichadi aka, bolalari ham aka. Oxiridan Ham emadi, bemalol. ham yeb ichadi aka. Pullari nechi pul bu egizakchilarimizni? Aka buni 15 16 vahima qilmaymiz aka. Xo'sh, Uchovini bir joyga olgan aka. 37,5 million emas, 37 million bersin, Toshkentgacha yetkazib beraman aka. Narxi egizadi, bizda eng arzoni bizda bo'ladi. sal kelishadigan xonasini gapiring-da, Abdurahim. Aka 12,5 million so'mdan bo'lsa ham 37,5 bo'ladi. 500 ming xayrga o'tib beryapman, 37 million. Aka Yana bolalar telefon 3,5 sotasiz. milliondan o'zi aslida aka, misol olib qara ajratsamda bitta ketaversan, bir uyga maza qilib qo'yib qo'yib olsa, telefon qilishsa aka kelishtirib beraman, yana ozgina o'tib beraman. Dastavkalar ichida. Toshkentgacha bepul aka. Kam bo'lmaydi. Olganga ham, Olganga ham, sotganga ham barakasini barakasini bersin. bersin. Akalar, o'ylanmasdan telefon qilaverasizlar. Bundan o'tib keyin beradi. yana 3 partiya egizaymiz bu aka. Gap. Shashilmasdan videoda oxirigacha ko'rishsin aka. Bularni ham ham o'shalarni Bularni olib chiqaramiz, a? chiqamiz aka. Kam bo'lmaydi. Barakasini bersin. Mashhur qo'raga kelib oldik. Mana shu eng yosh, eng arzonchi savdogar ukamiz mana shu yerdan ishni boshlagan. Hozir yo'lni bo'yiga joylarni qilib, aborotlarni ko'paytirib, Xudo xolasa yanada narxlarni tushirib, xalqimizga xizmat qilaman deyaptilar. Qo'lida 2 dona quyonga o'xshagan ikkita qo'y ushlab olgan. Juda chiroylisidan. Qo'yib yuboring. Egizakchilaridan yana. Bitta aka. qo'chqor, bitta sovliq. Ha. Buniki aka ikkovi ham qo'chqor o'zi. Aha. Buniki ikkovi ham soliq. Ikkovi ham sovliq, buniki ikkovi ham qo'chqor. Ha, buni bitta aka ko'zi chiqayotgan ekan aka mana. Ha, bitta aybi, bitta ko'zi ko'r. Bitta kallaga bitta ko'z yetadi deydi-ku. Ana bu. Lekin bemalol yeb ichib, qo'ydan qolmaydi aka, xudo xohlasa bexijolat. Mana aka, 4-bolasi aka. Lekin enasi 85 plus aka. Suvayi, suvayli narsa aka. Bolalarni ham bitta ko'ring aka. Silliq, toza muyumli aka. Qo'y qilib ko'paytiraman degan odamniki. Ikkovi ham soliq aka. Jonivorlar. Xudo xohlasa Ikkovi ham aka. ikkitadan bola bergan, bu qaranglar. Ya, oyoq qo'li uzunligini ham qaranglar, qo'zini akalar mishiqdek bola emas. Ham sifati quyondek silliq Voy, chiroyli. aka hozir ham bo'g'ozga o'xshaydi jonivor. Yeyishi zo'r ekan aka. Yeb ichishi yaxshi bo'lsa, bolani boqishi ham yaxshi bo'ladi. Idishlari Mana ham ikki aka zo'r. tomondan emishini qaranglar akalar. Mana qaranglar. Jonivorlari. Idishi ham zo'r aka keyin. Xudo Ikki xohlasa. bolasi ham qo'chqor aka. Bu ham aka mana jonivorni yoshi. Mana aka, 4-bolasi. Jonivorlar aka, enalari baquvvat narsa, 85 plus minusidan qarang jonivorni. Puli nechi pul deyapsiz uka? Pulni aka 15 milliondan demaymiz aka bularni. Aha. 14 dan ham demayman. Aka 13,5 dan ham emas aka. Ikkoviga 26,5 million berishsa yetadi aka. 26,5 million. 26 million 500 ming ikkovini yetkazdirib beraman. Toshkentgacha dastlabkisi bepul, telefon qilsa xayr sunnatga o'tib ham beraman. Yana o'tadigan O'tib joylari bor. beraman aka. Akalar, mana sizlarga egizak so'raganlarga egizaklardan ikkov bolasini emizsa indamay turibdi. Jonivorni bitta ko'zi yo'q, lekin podadan qolmaydi. Mana yurishlarini ham ko'rsatib qo'yaylik. Jonivorni mana yuruvlarini qaranglar akalar. Podadan qolmaydi. Ko'z tegmasin ilohim. O'sha aytganingizdek telefon qilgan Telefon odamga qilgan odamga o'tib ham beramiz aka. Aytganimizcha sotamiz, o'ylanmasdan telefon qilishaversa hamma partiyasiga o'tib beramiz aka, xudo xohlasa. Joni sog' bo'lsin. Hozir yana egizak Yana bor, 2 partiya egizak qo'ylarimiz bor aka. Ularni olib chiqamiz aka. Abdurahim, Bu aka. nimaga 3 ta bola ko'tarib oldi? 3 tadan tug'adimi? Ular og'ir ekan aka, 4 ta ko'targani kuch yetmayapti deydi-yu. Ana bo'lmasa. Polvonidan aka. Egizakchim ish qilib, Egizak aka mana sheriklari va'da yuribdi aka. mana bo'lmasam akalar bu tomonimizda ham yuribdi. Ola pakkisini qaranglar, ola pakkisini. Go'zalini qarang. Qo'chqormi? Bunisi aka sog'liqcha. Sovliqcha ekan ola pakkisi. Jonivor. Qo'yib yuboring. Mana sheriklar akalar. Bo'g'ozlarimizni, bo'g'ozlarimizni, egizaklarimizni 3 ta ena, 6 ta bola. Nechtasi sog'liq, nechtasi qo'chqor? 50-50. Bolalari ham enasi ham armoni yo'q onalar aka. Hay, Ham o'g'li bor, ham qizi bor. O'ylanishmaydi aka. Ikkovidan ham aka. Enalarini bo'ylari 85 plus Minus minus. minusda enalari keyin toza muyumlar aka. Hashaki narsalar emas. Baquvvat narsalar enalari ham. Jonivor. Voy jonivor. Sudravorardi. Ko'ryapsiz aka. Hozir sudravorardi. Bolalarini ham ko'ringlar akalar, qaranglar. Silliq chiroyli narsalar aka. Go'zal bolalar bergan, qaranglar mana. Bolalarni ko'ringlar akalar. Ay joningdan birma-bir o'zini o'zi reklama qilyapti-yu. Bu bitta bolasi azartan qo'yadi, oyog'ini yerga urib. Ey. Abdurahim, nechinchi bolalari? Ko'rsatamiz aka o'shani yoshlarini. Jonivor, ushatdi oxir o'zini. Qarang aka, taraqda yemagan, tozasidan aka. Qarang aka. Mana aka yosh aka. 4 yoshda endi 6 yosh chiqardi. Ikkinchi, uchinchi bolalar aka. Bu ham barakalla. Qarang aka, idishlarini ham olib qo'ying aka bular. Razrezlarini qarang aka. Ko'z tegmasin, joy-joyida u bolasini emizishini ikkovini. Bajonam, oqtumchug'ini ham yoshini ko'rsatib qo'yamiz aka. Mana aka. 6 yosh, uchinchi bolasi. Ikkovi bolasi aka, mana shu bitta sariq, bitta qora aka. Puli nechi pul deyapsiz Abdurahim? Ularniki arzon aka. Nechi pul mana? 11 million 500 ming so'mdan aka. 11 million 500 500 ming ming. so'mdan aka. O'tadigan joyichi. Xo'p aka, 11 million 500 dan 34,5 million bo'ladi. 34 million berishsa aka, 9 ta qo'yiga aka. 9 ta qo'yga. 34 million so'mga ketdi aka. Yana o'tasiz. Telefon qilsa xayr sunnatiga o'tib beramiz aka. Akalar, egizak so'raganlarga doim egizakchini Asar TV ibrini ko'p olib keladigan Abdurahim ukamizni qo'ralarda biz. Bundan ham arzonlarini chiqaramiz bundan keyingi partiya. Yana bor. Bor, bir partiya qoldi. O'shani olib chiqamiz, kam bo'ldi. Puli yengil, narxi arzon egizak so'raganlarga videomizni so'ngida narxi arzon egizakchilardan olib chiqdik, qaranglar. Oyoq qo'lini uzunligini, o'zini ham ko'rsatmayapti, qo'yib yuboring. To'ni ham silliqlaridan aka. Katta. 3 ta ena, 6 ta bola. 6 ta bola aka. Nechtasi qo'chqor, nechtasi sovliq? Buniki ikkovi ham sog'liq aka. Aha. Buniki qo'chqor sog'liq, uniki ham qo'chqor sog'liq aka. Nechinchi bolalari? Uchinchi bolalar aka. Bu aka 2 kun bo'ldi o'zimizda tug'di aka. Ha, 2 kun bo'ldi. Ha, mana idishini ham bitta olib qo'ying buni aka. Voh jonivor, ey, sutni dishni qaranglar. Mol yeliniga o'xshab ketgan, u. Mana aka yoshi ham. 6 yosh aka. Tishlari qilich hali. Uchinchi bolalar aka. Bularimiz xudo xolasa akalar puli yengil egizakchi qidirayotgan qo'rami to'ldirsin deydiganlarga. To'g'rimi Abdurahim? O'shanaqa puli yengilidan aka, arzonidan aka. Puli nechi pul? Buni aka uchovi bir joyga aka mayda chudasi yo'q 9 million so'mdan beraman aka. 9 million so'm. So'mdan aka telefon qilsa ozmoz xayriga uchovi bir joyga olganga o'tib beraman aka. Akalar 3 million 300 ming so'mdan kalla boshiga tushadi. 3 million so'mdan tushadi aka. 3 million so'mdan adashdim, ming bor uzr. 3 million so'mdan kalla boshiga. Enasi ham 3 million, ikki bolasi ham 3 milliondan bo'ladi. Xudo xolasa kelib ko'rib bemalol olsalaringiz bo'laveradi. Bemalol aka telefon qilsa yana xayriga ham o'tib beramiz, kelib ustida ko'rib olsa ham ozmoz o'tib beramiz aka. Joni sog' bo'lsin. Abdurahim Egizaychi Olganga ham, eng sotganga ham yosh, eng barakasini bersin. Arzon savdogar ukamiz. Doimo. Akalar, manzil qayerda deydiganlarga manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani, Devo tekstil oldida. Kelaverasizlar.